amerikanskiy pirog yoki amerikanskiy chesnochniy non tayyorlaymiz. Xamir uchun hamma masalliqlarni idishga solib, yumshoqqina xamir qoramiz va ustini yopib, 1,5 soat iliqroq joyga oshirish uchun olib qo'yamiz. Xamirimiz oshib chiqqach, kichkina koptokchalik zuvalachalarga bo'lib chiqamiz va ustini yopib 10 daqiqa tindiramiz. Bu orada sous tayyorlab olsak bo'ladi. Eritilgan sariyog', zaytun yoki o'simlik yog'i, chesnok, tuz, ziravorlar, ko'katlar va ozroq limon suvi quyib yaxshilab aralashtiramiz. Sous tayyor. Har bir zuvalani o'rtasiga pishloq bo'lagidan qo'yib, dumaloq qilib tugamiz. Sousga botirib olgach, keks qolipiga solib chiqamiz. Qolipni yog'lashimiz shart emas. O'rtasiga qirg'ichlangan pishloq sepib qo'ysanglar bo'ladi. Hammasini xamirlarni terib chiqqach, 15-20 daqiqa yana xonada tindiramiz va qizib turgan duxovkada 45-50 daqiqa davomida pishirib olamiz. Mana qolipdagi nonimiz pishdi. Qolipdan chiqarib, ustiga qolgan sousdan quyib, o'rtasiga sous qo'yib, dasturxonga tortsak bo'ladi. Bunaqa mazali, xushxo'r non hali aniq yeb ko'rmagansiz. Albatta tayyorlab ko'ring. Yoqimli ishtaha.